Och! Oy, ochsangchi! Yo'ldan ol uni! Och! Nima? U hozir avariya bo'ladi. O'lganmi? U o'lmagan. Menimcha hushidan ketdi. Majburiy tizim tanani qayta tiklayapti. Meni hozir mashina urgandi. Qanday qilib men yaxshi bo'lishim mumkin? Tizimga qayta ulanish muvaffaqiyatli bo'ldi. Tizimmi? Siz, sizni uchratganim bejiz emas. Men roman ichidagi hayotga tushib qoldim shekilli. Balki g'ayrioddiy kuchim ham bordir. Bir daqiqa shoshmang. Men bosh qahramonman, shundaymi? Siz meni tizimimmi siz? Namuncha xunuk, yigitim chiroyli bo'lishi kerak edi. Butunlay boshqa odamni tanlabman. Qo'y, qayerga ketyapsan?